Assalomu alaykum, kanallarimiz hurmatli obunachilari, hurmatli do'stlar. Bugungi sotuvga chiqqan xonadonim Urganch shahrimizni Manejni yonida yangi qurilgan 5 qavatli binamizni liftli 4-qavatida 3 xonali 86 kvadrat metr bo'lgan kvartira bilan tanishib o'tamiz. Yangi дом larimizda izli ajoyib место, местоположение ham zo'r. Ko'rib turganingiz, yon atrofida зеленый zonalar bor. Дом larimizda ilanda парковочный место lar, bola o'yinda o'yingohlar, беседка lar ham bor. Zo'r место da joylashgan ekan. Suv, свет, gazlari, VIP, bog'cha, maktablar ham yaqindan ko'rib turganingiz magazinlar ham bor. Hurmatli vatandoshlar. Qani ketdik esa birgalikda ko'rib, tanishib o'tamiz kvartiramiz bilan. Kvartiramiz ham yetib keldik, hurmatli vatandoshlar. Ya'ni 4-qavatda liftli дом da girish eshiklari yorma eshiklardan mebel hakkandan, mebel sebelni hakkandan kirib chiqarish uchun o'ng'ayli bo'lishi uchun yorma eshiklardan qo'yilgan azizlar. Kirgandan keyin katta прихожий zonasi, koridor joyi keng qolgan. Bu yerda прихожий место lar ham bor. Orqaga sig'dirsangizlar bo'ladi. Раковина yevro stilda remont qilganlar azizlar. Xonadonimizda расход yo'q, kelib to'g'ri yashaydigan joy. Hali hech kim yashamam, dokumentdan ham muammosi yo'q. Avvalroq narxini sal qimmatroq chiqaradi azizlar. Narxi tushirildi. Narxini videoning davomida aytib o'tamiz. To'liq ko'rib borasizlar degan umiddamiz azizlar. To'liq ko'rib boringlar. Hamma ma'lumotga ega bo'lasizlar. Bu yerda yana registrlari, bu yerda спальня si, детский спальня qilsangiz bo'ladi. Balkon qismiga ham ega. Yerimiz bir 270 lab bor, 280 lab uzunasi 560 razmerda. Обой dan chiqib turibdi, lyustralar, galogenlar bor. Yani chiroyli, ajoyib, необычный bir chiroyli lyustralardan osganlar. Hojatxona ham отдельный, eshiklari zo'r eshiklardan, yaxshisidan qo'yilgan. Ya'ni kafel qilingan oyoqliklar ham, devorlar ham, потолок larimiz esa natija bo'lgan, matviy oq natijalardan foydalanganlar. Suv nasos ham o'rnatganlar. Bu tarafimiz esa kattalar uchun спальня, bu yerimiz bir 3 metrlab bor, uzunasi 560. Ya'ni ramkali qilib, chiroyli qilib remont qilib qo'yibdilar. Oltin свет ramkalar ham tashlangan, пепельный свет da azizlar. Lyustralar osilgan, потолок lar natija, galogenlar ham bor. Bu tarafimiz esa yuvinish xonasi. Ne, azizlar. Bu yerimiz ham kafel qilingan. Полный. Bu tarafimiz zal qismi. Zalimiz eni bir 384 metrlarcha bor, uzunasi 560 razmerda tushgan. Chiroyli qilib, yine ajoyib свет lardan ishlatganlar, devorlari ramkalar qilib, yevro stilda remont qilganlar. Lyustralar ham аккуратный variantda endi osganlar. Oyoq tegdi laminatlar ham yaxshisidan. Hurmatli vatandoshlar, ориентир i Maneja yaqin yerda joylashgan yangi дом imizni 4-qavatida. 5 qavatli binoni 4-qavatida liftli дом da. Bu yerda yana двухконтурный отопления lar bor. Radiatorlar, lyustralar osilgan, laminatlar yoyilgan, раковина место lari. Hali hech kim yashamagan joy qidirib yurgan vatandoshlarimiz uchun ajoyib yangi joy esa narxi 46 ming dollar. Avval 48 500 dollardan chiqarib edik. Hozir 46 ming dollarga tushirildi. Qiziqqan bo'lsa bemalol telefon qilasizlar. Ekranda nomerlarimizni qoldiramiz. Bemalol kelib, ko'rib, ustida залог ni berib, to'g'ri notariusga ketishlaringiz mumkin. Hammaga sog'lik, omonlik tilaymiz. Keyingi roliklarda ko'rishguncha xayr deb qolamiz.